Suriyani nimasi keladi-da, katta olimi Damashqqa keladi. Ali Tantoviy degan. Ali Tantoviy katta yozuvchi, olim odamda. Damashqqa 60-nechinchi-yillar bo'lgan. Damashq rosa gullagan paytlar. Bir universitetga boradi, borsa, ertaroq kelib qolibdi. Ungacha tayyorlanganda bugun falonchi olim keladi. Endi u paytda televizor, telefon degan narsa bo'lmagan. Bag'dodda aylanib yuribdi. Universitet atrofi o'ta go'zal bo'lganda, shundan kech qolibdi universitetga. Leksionniy zal. Bir 15-ni kech qolgan, ungacha haligi domla bor-ku, bolalarga tushuntiryapti. "Ey, mana kitob Ali Tantoviyniki, meni sharmanda qilishmagin, hozir kelib tekshiradi" deb so'rab turganda Ali Tantoviy kirib keldi. "Ey, eshakka o'xshagan, nima kech qolding?" dedi. Talaba deb o'yladi targini. Haligi domla olimni kutyapti. Uzr deb turib, bir chekiga o'tirdi. Keyin savol berish bor. "Hozir kelsa men sharmanda bo'lmayin. Kitobni ochishtirgani, nima bilishasan?" Endi o'zi o'tiribdi muallif. O'sha oldida o'tiribdi. Savollarni berishni boshladi. Keyin qo'l ko'tarib javob berdi. "Tuzinglar bola ekansan, turchi ating nima?" dedi. Ali Tantoviy dedi. Shundan ketib qo'ydi haligi.